Tamam aziz vatandaşlar, bana bugün 15. May 2023 yıl navbatdagi reyslarimiz yo'lga chiqmoqda. Bu holatda mana bu ikkinchi reysimiz Moskva Toshkent reyslarimiz. Mana bu ikkinchi reysimiz mana nasib bo'lsa mana bu avtobuslarimiz hammasi mana shu Abu Saxiy stankadan ketadi xudo xohlasa. Reyslarimizga bemalol joy biron qilib ketaverasizlar o'rta olar. Aslında yaxshi avtobuslar ketasizlar inshaalloh. Uyalmasdan telefon qilaveringlar. İsmim Jobir mana. Mana Toshkent, Moskva yo'nalishi bo'yicha bugun 3-4 avtobusimiz yo'lga chiqmoqda. Telefon qilib kelaverasizlar o'rtoqlar. Abu Saxiy stankaga keladilar inshaalloh. İsmim Jobir mana, o'zimni ham ko'rsatib qo'yaman telefon. Telefon qilib kelaverasizlar inshaalloh. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.